Kishilar doim dada mehri taqqa o'xshaydi deyishidi. Dadaning balaning o'sib yetilishi ko'rsatadigan ta'siri intayin cho'ng bo'lsa-mu, lekin doim hamroh bo'lolmaslik masalasi har vaqt muzokara qilinadi. 0 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan bolalarning oila tarbiya ahvoli to'g'risidagi tekshirish dokladida ko'rsatilishicha, bolalarga doim hamroh bo'lib o'zining dadalik muhabbatini ifodalab turadigan otalar 30% dan 40% gacha bo'ldi ekan. Shundaqla 10 otaning 6si bolalarga hamroh bo'lolmaydi ekan. Yaqinda psixik sog'liqni saqlash jurnalida e'lon qilingan bir turlik yangi tadqiqotda bolalarning o'smirlik mazgildagi psixik sog'lomligiga dadaning qatnashish masalasi tahlil qilingan. Dadaning qatnashishi deganimiz dadaning bolalarning psixik taraqqiyoti jarayonidagi tonishi, hissiyoti, harakat selinmasini ko'rsatadi. Bolalarning psixik sog'lomligini ilgari surishdagi muhim halqa hisoblanadi. Garchi ko'pincha dadalar dada mehrining muhimligini bilsa-mu, ammo dadaga qaraganda ona bolalarga ko'proq hamroh bo'ladi. Buningdagi asosiy sabab 3 jihat ifodalandi. Birinchi, dadaning engi. Ba'zi tekshirishlarda bayqalishicha dadaning bilim saviyasi qancha yuqori bo'lsa, aktiv xarakter aloyidaligiga ega bo'ldi ekan. Bundaq bo'lganda bolaga hamroh bo'lish darajasi shuncha yuqori bo'ldi ekan. Agar dadaning dada rolini e'tirof qilishi qancha yuqori bo'lsa, bola tarbiyasiga qatnashish darajasi mo texmi yuqori bo'ldi ekan. Bolaning holidan xabar olish, billa o'yin o'ynash harakati mo shuncha ko'p bo'ldi ekan. Ularning hammasi agar dada o'zi beqi salohiyatiga yaqin turib buning ahamiyat bersa, uning ustiga bolaning holidan xabar olishdagi rolini o'zi tushunsa, ularning bolaga qarash tashabbuskorligi texmi kuchli bo'ldi ekan. Ikkinchi, er-xotinlik munosabati yaxshi bo'lmaslik. Tadqiqotda ko'rsatilishicha, onaning ideyasi qancha ochiq bo'lsa, dadaning bolaning psixik sog'lomligiga qatnashish darajasi mo shuncha yuqori bo'ldi ekan. Kam qo'rsak, inoq er-xotinlik munosabati dadaning bolaga qarashiga foydali ekan. 3600 oilani iz qo'g'lab ziyorat qilishdan bayqilishicha, bola 3 yosh vaqtida agar ona dadani bolani beqishga ko'proq ilhomlantirsa, bola 5 yoshga kirganda-mu dada bolani ko'proq boqadigan bo'ldi ekan. Uningdan boshqa er-xotinlik munosabati qancha yaxshi bo'lsa, dada bilan bola ko'proq birga o'ynab, munosabatimiz shuncha yaqin bo'ldi ekan. 3. Jamiyat madaniyat ta'siri. Bola beqish ideyasini selishtirganda dadalar doim nomus qilish, yoqtirmaslik shaklda bola boqadi. Ular bola beqish onaning mas'uliyati deb qaraydi. An'anaviy erlar sirtqa, ayollar uy ichiga mas'ul deydigan bu ideya dadaning bolaning psixik sog'lomligiga qatnashishiga foydasiz. Yana oilada erlar yanada oilaning iqtisodiy to'riga hisoblandi. Xizmat vaqti uzun bo'lish, ko'proq komandirovkaga chiqish, xizmat o'rni uydan yiroq bo'lish qatorliqlarning hammasi dadaning bolaga hamroh bo'lishini xohlamasligiga sabab hisoblandi. Garchi nurg'un sabablar bo'lsa-mu, ammo dadaning roliga sal qarashga bo'lmaydi. An'anaviy qarashlarda dada qaysarlikka, ona muloyimlikqa vakillik qiladi. Dada mehri taqqa, ona mehri suvga simvol qilindi. Ularning hammasi ma'lum darajada ota-ona muhabbatining o'xshamaydiganligini tushuntirib beradi. Onaning hissiyotchan, bexatar bo'lishi, bolaning ojizligi va sezgurligini qo'g'daydi. Lekin dadaning aql bilan xatarga tavakkul qilishi, kuch va botirlikqa vakillik qiladi. Bolaga ko'ngil bilishda ota-onalar ikkili taraf birlikda ko'ngil bilishi va kuch chiqarish kerak. Yaxshi dada bo'lishdan bolalar bolalik davrida xatarga tavakkul qilishni va yangi shaylarni sinab beqishni yoqtirdi. Shunga dada bolaga qaysini qilsa bo'ladigan bo'lmaydiganligini ogohlantirishi, qizil siziq ingini tiklash kerak. Lekin dada ziyoda qattiq qo'l bo'lib ketmaslik kerak. Bo'lmasa bola ziyoda qo'rqinchoq bo'lib qoladi. Shundaqla bolaga ziyoda amroqlik qilmaslik kerak. Bundaq bo'lganda bola jahonni beshiga kiydi. Balogat ketish davrida dada dal vaqtida bir taraf qilishni yoki qo'yib yetishni bilish kerak. Men ota-ona degan hayvi bilan bolani bosmasligi. Ular yordamga ehtiyojli bo'lganida dada tashabbuskorlik bilan bolani qo'llashi, imkon bor so'g'uq gapni qilmasligi. Bola bilan yengish-yengilishni talash-tartish qilishdan saqlanish kerak. Bolaga o'zining turmushini ko'proq so'zlab berishi, bolaning aktiv taraflarini ko'proq bayqishi, hissiyot, kishilik munosabat jihat yo'liqqan qiyinchiliklarni hal qilishga yordam berish kerak. Buningdan boshqa er-xotinlik munosabatini faol yaxshilab, dadaning bolaga hamroh bo'lishini ilgari surib, boshqa oila a'zolariga dadaning hamroh bo'lishining muhimligini ta'kidlash kerak.